Çay var da. Sol götür. Yiroq ketdim, ko'nglim uzilmadi. Muhabbatim imorati buzilmadi. Sendan yiroq ketdim, ko'nglim uzilmadi. Muhabbatim imorati buzilmadi. Buni kimdir bildi, kimdir bilmadi. Armon bo'lgan asl yorim yodimda sen. Buni kimdir bildi, kimdir bilmadi. Armon bo'lgan asl yorim yodimda sen. Parvonadur yo'limda ne ay qizlar baxtim bo'lib chorlaydilar shirmon yuzlar. Parvonadur yo'limda ne ay qizlar baxtim bo'lib chorlaydilar shirmon yuzlar. Lekin yurak hamon faqat seni izlar. Armon bo'lgan asl yorim yodimda sen. Lekin yurak hamon faqat seni izlar. Armon bo'lgan asl yorim yodimda sen. لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله الذي أطعمنا وسقنا وجعلنا من المسلمين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وجعله لنا حجة يا رب العالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام اللهم o'zing mehribonsan, o'zing g'afurur rahimsan. Barchalarimizni bilib bilmay qilgan sahv va xato gunohlarimizni o'zing mag'firat qilgin. Qalblarimizni ochib iymonlarimizga o'zing quvvat berib rushd hidoyatda, iymon e'tiqodda mustahkam qilgin. Ojizona qilayotgan duolarimizni Allohim o'zing dargohingda qabul qilgin. Allohim o'zing mehribonsan. O'qilingan muborak kalomingdan qilinayotgan xayr ihsonlardan topiladigan savoblarni Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning poklariga, ahli baytlariga, choryorlar ruhonlariga, jamii o'tgan aziz avliyolar, Imom Azam rahmatullohi alayhi, jumla o'tgan ahli mu'min mu'minalar, amin deb duoda qo'l ochib turgan barchalarimizdan umidvor bo'lib turgan ahli marhumlar, xususan xonadon sohibalaridan, ota avlod, ona avlod barchalaridan umidvor bo'lib turgan ahli mu'min mu'minalar, ustozi pirlar, ustoy Davud pirmruh poklariga bag'ishladik. Allohim xonadon ahllaridan, barchalaridan umidvor bo'lib turgan ahli mu'min mu'minalar, xususan padari buzrukvorlarni Allohim o'zing alayhi rahmat, shaxsdagi jannatda aylab oxiratlarini obod qilgin. Joylarini jannatda qilib, qabrlarini Qur'on nuri bilan munavvar qilgin. Yotgan joylarini Ravhur Rayhon jannati naimlaridan, jannat bog'chalaridan bir bog'cha qilgin. Qilinayotgan xayr ihsonlarni o'zing dargohingda qabul qilib, qiyomatda boshlariga savobon qilgin. Allohim o'zing mehribonsan. Xonadon ahllarini barchalarini, umrlarini uzoq, rizq nasibalarini, ulug' martabalarini yuqori qilgin. Barchalarini o'zing qo'shganlari bilan qo'sha qarib baxtli, saodatli qilgin. Xayrli, barakotli, hidoyatli hayot kechirishlikni o'zing nasib qilgin. O'zing mehribonsan Allohim. To'ylariga sababchi bo'lib turgan yoshlarimizni bir-birlariga bo'lgan mehr muhabbatlarini yanada ziyoda qilgin. Qo'shganlari bilan qo'sha qarab baxtli, saodatli qilgin. Xayrli, barakotli, hidoyatli hayot kechirishlikni nasib qilgin. Umrlarini uzoq, rizq nasibalarini, ulug' martabalarini yuqori qilgin. Ukamizni, kelinimizni qadamlarini qutlug' barakotli qilgin. Ser farzand, ser davlat, ser muhabbat qilgin. Allohim o'zingni, rasulingni, ota-onalarni roziligini topadigan, elni nazarida yuradigan, ota-onalarini ko'zlarini quvonchi bo'ladigan baxtli, solih oilalardan bo'lishligini o'zing nasib qilgin. O'zing mehribonsan Allohim. Xizmatda turgan azizlarimizni, aka-uka, opa-singillarimizni, chaqiriqqa labay deb kelgan aziz mehmonlarimizni, xonadon ahillarini, barchalarini qadamlariga hasanat, rizq nasibalariga barakotlar bergin. Barchalarini Allohim o'zing rozi bo'lgan bandalaring qatorida qilgin. Ikki dunyolarini obod, ikki dunyoda yuzlarini yorug' qilgin. Barchalarini qalblaridagi yaxshi niyatlariga Allohim o'zing yetkazgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. الله parvardigor. آمين.
xonadonga tinchlik osoyishtalik, sihat salomatlik, o'yin kulgu, to'y tomosha, xursandchilik qilish ruzi nasib aylagan bo'lsin. Mana bu 2 yoshga uzoq umr, baxt, saodat, shirin va mazmunli hayot kechirishini, solih va soliha farzandlar, ota-onalar bo'lishini Alloh taolo ruzi nasib aylagan bo'lsin. Robbana innaka antas samiul alim. Rahmat. Xush kelibsizlar. İki ko'z ko'r bo'lsa bo'lsin, qalb ko'zing ko'r bo'lmasin. İki ko'z ko'r bo'lsa bo'lsin, qalb ko'zing ko'r bo'lmasin. Tilda boling bo'lmasa ham, tilda zahring bo'lmasin. Ko'zda nuqson bo'lsa aytmas, ko'z hayosiz bo'lmasin. Mol mulk yo'q bo'lsa bo'lsin, tanda darding bo'lmasin. Mol mulk yo'q bo'lsa bo'lsin, tanda darding bo'lmasin. Yorsiz o'tsa o'tsin umring, bevafo yordan ko'ra dushmaning dono bo'lsin. Do'stina dondan ko'ra ko'zi to'q miskin g'anidir. Ko'zi och boydan ko'ra gavda kalta bo'lsa bo'lsin, aqli kalta bo'lmasin. Gavda kalta bo'lsa bo'lsin, aqli kalta bo'lmasin. Tinchi bor bir kulba yaxshi, g'alvali kashonadan Durdanoning yaxshiroq minnati bor oshdan. Yettiyot begona yaxshi, oqibatsiz qarindoshdan. Yuzda dog'ing bo'lsa bo'lsin, dilda dog'ing bo'lmasin. Yuzda dog'ing bo'lsa bo'lsin, dilda dog'ing bo'lmasin.
kar gayriden fayda din yok kafir zarar evvelin kar bulsa bulsin ahiri kar bulmasın evvelin kar bulsa bulsin ahiri kar bulmasın kız kör bulsa bulsun kalp gözün kör bulmasın tilde bağlın bulmasa ham tilde zahrin bulmasın mal mülk yok bulsa bulsun tende derdin bulmasın evvelin kar bulsa bulsun ahiri kar bulmasın yüzde dağın bulsa bulsun dilde dağın bulmasın dilde dağın bulmasın dilde dağın bulmasın Hammasini olasanmi? Yo'q. Ha, buni qog'ozdan tursin. Ishlagani yo'q. Yo'qlar nima qiladi? O'rtalarga. Aytdim, men dedi shu narsa. Kishimi? Ha, kishi. Yo'q, ikkovlaring olaylar. Rengini gül bilse buldu rengini gül bilse buldu meni kimligimni el bilse buldu Polis gündüzlerge sırım aytmıram nalışını yel bilse O'zga ularsin degan ilmigi narsasi deyishib qo'yiladi. Keyin sunnat nalışını yel bilse uçarga har qushdan har so'ramadim uçarga har qushdan har so'ramadim parvozlar hadisin bilsa bo'ldi Tamam. o'zimizga Cehalet ikram aşık okmadım Cehalet ikram aşık okmadım Uşağlar taşım til bilse buldu Dilimni rengini gül bilse buldu Dilimni rengini gül bilse buldu
Meni kimligimni el bilsa bo'ldi